Assalomu alaykum. Estem elektroskuter ta'mirlash markazi. Estem sizga nima beradi? Estem elektroskuter ta'mirlash markazi elektron skuter va muraviy va motorol ehtiyot qismlari va ta'mirlash xizmati bo'yicha kimga kim shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Elektron skuter, samokat, muraviy va boshqa turdagi elektr energiyasi bilan yuradigan avtotransport vositalari uchun ehtiyot qismlar ham mavjud. Barcha turdagi zaryadlovchi qurilmalari va orqani ko'rsatuvchi yon боковой lar, oynalari, montaj kabellari, miyalari, ya'ni kontrollerlari va shunaqa kerakli jihozlari mavjud. Kimga kim shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Manzil: Samarqand viloyati, Pazdarg'om tuman, Juma shahrida joylashgan. Va Nihol restoraniga yetmasdan, eski Niholni hamma taniydi. O'sha yerga yetmasdan kabina, pol kabinalarimiz ham bor. Установка lar bilan chiroyli qilib beramiz. Отдельно установка siz berib yuborish xizmati ham bor. Bemalol kelishlaringiz mumkin va skuteringiz buzilgan bo'lsa, ta'mirlatib, minib chiqish ketish imkoniyatiga ega bo'lasiz, do'stlar. Video yoqayotgan bo'lsa, layk, kommentariy, obuna tugmalarini bosib qo'ying, do'stlar. Albatta, biz bundan xursand bo'lamiz, do'stlar. Sizlar bilan men, Diyorbek Ilamonov, Diyorbek o'z kanalidan.